Hurmatli YouTube kanal YouTube kuzatuvchilari, mana biz yana efirdamiz. Mana hozir video olishdan maqsad xalqqa o'z narsamizni ko'rsatish, ishlarimizni ko'rsatish. Mana akalar, opalar kelarasizlar. Barcha YouTube jirakapalalarga ham, YouTube kanallariga ham joylab qo'yilgan. Hep kelarasizlar mana shu yerdan. Televizor bormi, tuner bormi, DVD bormi? Ploska ekranlari ham ko'raveramiz. Mana samburlarni ham xotirjam tuzataveramiz. Sampur, magnitofon, moshina magnitofonlari hammasini ko'raveramiz. Mana shu yerda manzil Jidakapa qishlog'i Obid qori jome masjidi yonida. Obid qori jome masjidi yonidamiz. Aytdilar mana shu yerda.